Har qanday davlatning tarixiy taraqqiyot yo'lidan ma'lumki, yurtning jadal rivojlanishi, muayyan yutuqlarga erishishi, xalqning farovon bo'lishi, o'sha davlatda yoshlar ta'lim tarbiyasi va kelajagiga berilgan e'tibor darajasiga chambarchas bog'liq. Bugun yoshlarimiz jismonan sog'lom, ruhan va aqlan rivojlangan, vatanga sodiq, qattiq hayotiy nuqtai nazarga ega. Ularni yanada sog'lom bo'lishi uchun ommaviy sport musobaqalariga jalb etilayotgani ham o'z samarasini berayotir. Masalan, Shovot tumanining Do'stlik mahallasida tashkil etilgan hokim kubogi uchun o'tkazilgan sport musobaqalari ham sportsevarlarga ayni muddao bo'ldi. Mahalla-mahalla tashkil etilgan futbol, voleybol, stol tennisi, shaxmat, shashki kabi turli yo'nalishdagi sport musobaqalari yoshlarni birdamlikka chorlamoqda. Masalan, kuni kecha hokim kubogi uchun o'tkazilgan musobaqalarning final bosqichi va 5 ta muhim tashabbus tadbirlari doirasida 5 tashabbus bizga 5 qanot shiori ostida o'tkazildi. Dastlab tadbirlar Komiljon Otanyozi shoh ko'chasidan 500 nafar ishtirokchi yoshlar bilan birgalikda ommaviy yurishdan boshlandi. Shundan so'ng Al-Xorazmiy nomidagi fizika matematika faniga ixtisoslashgan xalqaro maktab hovlisidagi sport maydonchalarida kamondan o'q otish, futbol, voleybol kabi bir nechta sport turlaridan musobaqalar bo'lib o'tdi. Qizg'in davom etgan jarayonlar yoshlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Yoshlarni birdamlikka chorlagan mana bu ommaviy sport tadbirlari esa yigit-qizlarga yanada quvonch baxsh etyapti desak mubolag'a emas. Ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan tadbirlar haqida yoshlarning o'zidan bilishga harakat qilamiz. Bugun bizning Shovot tumanimizda sport bo'yicha barcha yo'nalishlarda qizg'in musobaqalarimiz ketmoqda. Hamma sovrinli o'rinlarga ega bo'lmoqda. Bundan biz yoshlar juda ham xursandmiz. Hurmatli prezidentimizga va tashkilotchi rahbarlariga hammasiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Biz yoshlar xursandmiz. Biz bu ommaviy tadbirlarda o'zimizga do'stlar orttirdik. Men bugun voleybol bo'yicha musobaqada qatnashdik va jamoamiz bilan yaxshi natijalarga erishdik. Tadbirlar doirasida mana ko'rib turganingizdek, stol tennisi, kamondan o'q otish va boshqa turdagi musobaqalar ham bo'lib o'tmoqda. Albatta, bunda mana yosh qizlar ham faol ishtirok etyapti. Mahallalardan kelgan yoshlarni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. O'zingiz tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Jumanazarova Shuhura, Shovot tumanida joylashgan 53-chi idumning 11-chi sinf o'quvchisiman. Musobaqada ishtirok etyapsizlarmi? Albatta, biz jamoamiz bilan voleybol musobaqalarida faol qatnashmoqdamiz va bugun mana shu 5 ta muhim tashabbus doirasida Shovot tumanimizda hokim kubogi musobaqalari ko'tarinki ruhda bo'lib o'tmoqda. Mana shu musobaqalarimiz tong saharlab boshlangan bo'lsa ham, mana kun yarimlab qolganligiga qaramasdan davomiyligini saqlagan holda, o'z shukrini saqlagan holda davom etmoqda. Mana shu yerda bir narsani ta'kidlab o'tishim joizki, mana shu biz yoshlarning tanlovlarda, musobaqalarda faol qatnashishimizda mahallalarga joriy etilgan yosh yetakchilarining ham o'rni beqiyosdir. Mana o'zlarimizning Monoq mahallasidagi yoshlar yetakchimiz Shohruhiga bilan ham biz mana shu musobaqalardan tashqari yosh kitobxon, 5 ta muhim tashabbus doirasidagi sport musobaqalari va hamda zakovat, munozara tanlovlarini ham o'tkazmoqdamiz mahallalarimizdagi yoshlar bilan. 5 tashabbus, 5 ta imkoniyat. Do'stim, buni savurma ko'kka. Barchasidan foydalaning, kel, to'g'ri yo'lni ko'rsat yurakka. Bu kabi musobaqalar dastlab har bir mahallada o'tkazildi. Bunda yoshlar yetakchilarining alohida o'rni bor. Tumanimizda katta bayram bo'lib turdi. Bugun tumanimiz hokimi kubok musobaqasining final bahslari bo'lib turdi. Sportning hozirgina ko'rib tursa, futbol turi bo'yicha Guliston mahallasi bilan Bunyodkor mahallasi o'rtasida futbol musobaqasining final turi bo'lib turdi. Qolgan musobaqalarimizda mana voleybol, shaxmat, shashka, stol tennisi tumanimiz mahallasidagi uyushmagan yoshlar o'rtasida hamma musobaqalarimiz finallari bo'lib turdi. Yosh yetakchisi lavozimi joriy qilingandan keyin hamma yetakchilar tumanimizdagi, masalan, men o'zimda 17 ko'cha bo'lsa mahallamda, ko'chama-ko'cha hamma
hemen müsabakalarına götürüp işine bugünkü final baskışından geldik. Bu da halsa bu final baskışımızdan kütlerin keyfiyette götürüp şu galiplik peşkadamlarını yerleştirip hareket kılalımız. Yoşlarga, bana şu tedbirler yok yaptım. Umma bana 18'deki gün yoşlar yetekçiler tamamen müsabakalı teşkil kılıç anana geylenip kaldı mahallelerde, doğru mu? Onu da yoşlarımız faal iştirak etti mi? Saat 6'dan ki hemen spor zallarımız, futbol meydanlarımız fakat şu uyuşmagan yaşlarımız için işlet tuttu. 30 yaşadan bu an balla ortasında azı her bir mahallede kalıp gitken ballarını bize Huda halasa çempiyonatlara çıkarıp, cahan çempiyonatı en yukarı çokkılara alıp çıkışa hareket kılamız. Aynıksa şu ommavi tedbirler yaşlarımızı keyfiyetini götür tuttu. Şuna hangi tedbirlerini bize yaşlı yetekçiler birgeleşip köp köp götürəmiz. Shuningdek, tadbir ishtirokchilari harbiy qurol aslahalar ko'rgazmasini tomosha qildilar. Harbiylarning qo'l jangi bo'yicha mashqlari yoshlarga motivatsiya berdi. Yo'ning xushbo'y guli ham alafdir menga. Tashabbus bizga besh qanot mavzusidagi festivalda ko'rib turganimizdan chin yurakdan xursandmiz azizlar. Shundan so'ng ommaviy besh tashabbus tadbirining musiqali qismi boshlandi. Taniqli san'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar yoshlarni raqsga chorladi. Eng hayajonli daqiqalar g'oliblarni taqdirlash marosimi bo'ldi. Unda g'oliblikni qo'lga kiritgan faxrli o'rinlarni egallagan jamoalar Shovot tuman hokimligining qimmatbaho sovg'alari va tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar. Tajibayeva Shahlo, Tajibayeva Maftuna, Ko'zibay qizi.